Keling doqa. Keling. Bu kishi sizni qo'rqitdimi? Yo'q, o'zim umidsiz deganiga qo'rqitdim. Yo'q, bera keling qani, aka bera keling. Bera keling qani, assalomu alaykum. Kelinglar. Men sizga keting dedim-a, Jahon aka. Jahon aka. Men sizga yaxshilikcha keting dedim, ana ertalabdan beri qo'riqlab o'tiribsiz. Mana nimamni qo'riqlaysiz? Bular ana shunday bugun Shavkat Muromonovich kelibdi-ku Buxoroga ana keldilar. Hozir shofir konga keyin ana bu universitetni ochilish marosimi bo'ladi. Madaniyatga boranlar bularni ertalabdan mani eshigimni takiga. Tushundingizmi? Haqiqatni aytadi deb hamma rahbarlar qo'rqgan. Mana xalqni muammosini olib chiqqanman-ku. Gazimizni noqonuniy uzganlarini ana turbalarimiz bor. Mana lekin savg'ulada ana buna ko'mirlarda ana bo'g'ilib o'tirib ana men qayerdan bronxitni oldim. Ana shu ko'mirni hidiga zaharlanib bergan ana bunaqa gaz balonlariga zaharlanib ana shunani kasal bo'lgan men yaxshi ham bo'lmayman. Ana bularga haqiqat yo'qmaydi. 53 yoshga kirib hayron bo'lgan narsamga shu gun o'zimga ham o'zim hayron bo'lib qolmayman buni qarangki. Yomg'ir yog'ayapti ertalabdan bo'lsa yomg'ir havo suv shuna. Svet bo'ray buni qarang astag'firlo astag'firlo. Ibi bu nima bo'lib bo'libdi? Yo astag'firlo. Svet bo'ray buni qarang. Svet bor. Yo tovba tovba qilmasam tovba. Yomg'ir yog'ayapti buni qarang. Ertalabdan bo'lsa yog'ayapti, hali qolgan yo qolmaydi ham bugun. Svet o'chmayapti. Nima ekan buni sababi desam, bu prezidentimiz kelay ekanlar Buxoroga. O'rgilay o'kishidan har kun sheri qosinlar bir oy qishni tugagancha. Ne gaz ne svet deganda mana svet yonsa bo'lay ekan-ku yomg'ir yoqsa ham. Yo astag'firlo astag'firlo. Yo astag'firlo astag'firlo. Ishonmayman men ko'zlarimga ishonmayman. Svet bor-ku, o'rgilay buni yaraqlab turishiga qarang buni. Ha, prezident jon o'rgilay sizdan kelib tur, ketmang Buxorodan sherapdi uy taxlab beramiz. Keling, prezident bobo.